Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun sizlar bilan oxirgi birinchi semestrimizni oxirgi mavzularidan Room View model, Live Data orqali to'liq qurit funksiyalarini amalga oshirish, REST API bilan ishlovchi ilova yaratish hamda retrofit orqali ma'lumotlarni olish, JSON parsing, get, post so'rovlar yuborish haqida bo'ladi. Demak, o'tgan darsimizda mavzumizda biz Room database haqida gaplashdik. Endi bu haqida biz gaplashib o'tiramiz. Endi Room bilan birgalikda ishlovchi View model hamda Live data haqida gaplashib o'tamiz. Zamonaviy Android ilovalari ma'lumotlarni lokal saqlash, dinamik boshqarish va server bilan almashish imkoniyatiga ega bo'lishi zarur. Mana shu maqsadda Android Jetpack tarkibiga kiruvchi Room Live Data View model komponentlari hamda REST API bilan ishlash uchun retrofit kutubxonasi keng qo'llaniladi. Xo'sh, Live Data haqida gaplashib oladigan bo'lsak, o'zi Live Data'ni o'zi nomi. Live Data degani bu life cycle ga bog'langan, kuzatiladigan ma'lumotlar konteyneri bo'lib, bu UI komponentlarni avtomatik yangilab turadi. Ya'ni bu degani Live Data degani biza o'zi Room database deganimiz ma'lumotlarni lokal telefon xotirasida saqlanadi. Shunda biza ishlagan vaqtimizda Recycle View bilan ishladik. Endi biza shuni Recycle View bilan ishlagan vaqtimizda har safar ma'lumot qo'shganda Recycle View'da ma'lumotlarni yangilash uchun alohida funksiyalar ishlatib o'tirardik. Bunda endi shu Live Data degani shu UI komponentlarni o'zi avtomatik yangilab turadi. Ma'lumot qo'shilsa, yangilansa, o'chirib tashlansa, o'zi shu o'rnida real time bizlarga ko'rinib turadi, ya'ni klientlarga ko'rinib turadi ekan. Xo'sh, Live Data'ni afzalliklaridan birinchisi UI, ya'ni using interface avtomatik yangilanadi. Life cycle xavfsiz hamda memorilik yo'q. Xo'sh, repositorydan tushuncha bor. Bu yerda repository degan nom bor. Repository bu Room va View model o'rtasida joylashgan qatlam bo'lib, bu create, read, update, delete amallarni bajarish uchun kerak bo'ladigan qism hisoblanadi. Bu yerda repositoryni kodi yozib o'tilgan. Bu yerda qayerdan bo'lsak, biz asosan user jadvallari bilan ishlash bo'yicha ko'rdik. Endi bu yerda shu user jadvali uchun Live Data'ni bog'lab, user repository yaratganmiz klassini. User DAO interfaysini chaqirib qo'yibmiz. User DAOni o'tgan darsimizda aytib o'tdik. Uning ichida create qurut amallar ishlash uchun kerak bo'lgan funksiyalar yoziladi. Endi bu yerda hozir shuni chaqirgan holda bu yerning o'zidan Live Data ichida asosan shu yangilanishi kerak bo'lgan obyektni aylantiramiz, ya'ni user klassini va user klassini ro'yxat orqali hamma userlarning ichida ma'lumotlar yangilanishi, ularni qo'shilishi, o'chirilishi hammasini Live Data'ning ichidan olib olamiz va bu yerda user repository degan konstruktor yaratiladi. Bunga application class ichine argument atib beriladi. Sababi user database degan nimamiz bor edi. Bu Room database'ning o'zi nimasi? Shu instance kanda application va get instance argument atib beriladi uchun qo'llaniladi. User DAO
hammasi obyekt yaratiladi hamda all users degan hamma live data obyektidagi all users yaratiladi. Ana undan keyin bu yerda her safar insert update delete qilingan vaqtida executors new single thread execute qilib turib ishlatiladi. Ya'ni live data degan narsa bu. Shu yerda userda u insert atadi userga. User ma'lumotni insert qiladi, update'dan ham shu, delete'dan ham shu ishda qilinadi. Endi view model. View model bu UI va repozitoriy o'rtasidagi vositachi qatlam hisoblanadi. Bu yerda user view model klassi yaratiladi va u Android view modeldan meros oladi. Bu yerda user repozitoriy obyekti yaratiladi. Bu yerdan ham live data obyekti yaratiladi. Konstruktor yaratiladi. User view model hamda bu yerning o'zidan ham shu insert update delete nimalar ishlatiladi bu yerdan. Shular view modelni nimasi ishlash prinsipi, ya'ni live datani ishlash prinsipidir. Endi REST API. REST API novi. REST API ni kengaytmasini qaraydigan bo'lsak, Representational State Transfer Application Programming Interface, ya'ni bu mijoz, ya'ni Android ilova bu mijozda aytiladi va server o'rtasidagi HTTP protokoli orqali ma'lumotni almashish usuli hisoblanadi ekan. Bu yerda asosan ma'lumotlar almashish uchun JSON ma'lumotlar orqali amalga oshiriladi. JSONning o'zi nomi. JSON bu kengaytmasi JavaScript Object Notation. Ya'ni bunda server va mobil ilova o'rtasida ma'lumot almashish uchun ishlatiladigan yengil va qulay format hisoblanadi. JSON xususiyatlari kalit va qiymat, ya'ni key va value yo'nalishida bo'ladi. O'qilishi va yozilishi oson hamda Android ilovalarda tez parse qilinadi. Ya'ni parse qilinadi degani JSON ma'lumotlar o'zi string holatida keladi, uni parse qilib JSON obyekt o'tiriladi va undan keyin Java obyektga konvert etib olinadi. Bu yerda suratda ko'rib turganimizdek, suratda yana JSON ma'lumot qanday yo'nalishda bo'lishi ko'rsatib o'tilgan. Mana bunaqa obyekt bo'lishi uchun mana shunaqa figurali qavs ichida turadi. JSON obyekt bo'ladi shunda. Mana bu ID, title, body'lar bo'lar kalitlari ikki nuqta qo'yiladi kalitdan keyin va undan keyin qiymat va virgul bilan ajratiladi har bir obyektni. Androidda REST API bilan ishlash zaruriyati nima uchun kerak? O'zi yerda bir qancha zaruriyatlar keltirib o'tilgan. Birinchisi, bu ma'lumotlarni serverdan olish imkoniyatini beradi. Ikkinchisi, foydalanuvchi kiritgan ma'lumotlarni serverga yuborish uchun. Uchinchi, ilovani doimiy ravishda yangilab turish va uni yangilanishini ta'minlash uchun ishlatiladi ekan. Xo'sh, bu REST API'ni ishlatishimiz uchun Androidimizda bizlara o'zi avtomatik ishlatganmaydi. Buning uchun bizlara qo'shimcha kutubxonalar kerak bo'ladi. Avvallari Androidlarda Valley yoki bo'lmasa bundan avvaldan o'zi doğrudan HTTP request kutubxonalari ishlatilgan. Hozirgi kunda eng zamonaviy kutubxonalardan va eng ko'p ishlatib turgan kutubxonalardan biri bu Retrofit kutubxonasi. Retrofit kutubxonasi bu Android ilovalarida REST API bilan ishlashni soddalashtiruvchi HTTP client kutubxonasi hisoblanadi. Retrofitning afzalliklari bunda HTTP so'rovlarni avtomatik bajaradi. JSON ma'lumotni parsing qilish uchun GSON kutubxonasi orqali, ya'ni GSON class orqali amalga oshiriladi. Ya'ni bunda asinxron ishlaydi, ya'ni bunda ilova qotib qolmaydi, ya'ni sinxron emas, asinxron ma'lumotga ishlab beradi.
ki ma'lumot berilganligiga javobgarligi ishlaydi. Kodni ancha qisqartiradi. Retrofitni loyihaga ulash uchun, ya'ni uni loyihada ishlatishimiz uchun retrofitni Gradle faylini, Androidda Gradle faylini quyidagi kutubxonalarni qo'shib olishimiz kerak bo'ladi. Implementation qilib turib com square up quyidagi mana shu kutubxonani qo'shib olamiz. Serverdan kelayotgan JSON ma'lumotlar Androidda model klass yordamida qabul qilinadi. Ya'ni bu qabul qilingan ma'lumotlar JSON kutubxonasi orqali JSONni kutubxonasi orqali avtomatik Java obyektini aylantirib berishga yordam beradi. Ya'ni shurda biza boshda o'zi model yaratib qo'yamiz. Obyekt, ya'ni JSONning ichida qanday ma'lumot kelayotir. Misol uchun ID, title, body bular post dataning ichida kelayotgan bo'lsa, post class yoziladi va uning ichidagi JSON ichidagi maydonlarga mos maydonlarning obyekti yaratiladi Javada. Va shu orqali biz JSONni ishlatamiz. JSON shu maydonlarni mosligini qarab turib konvert qilib oladi JSONni Java obyektiga. API interfeysi bu REST API so'rovlarini e'lon qiluvchi interfeys hisoblanadi. Bu yerda API servisda interfeys ochilgan. Bu narsa asosan get, post, put, delete degan so'rovlarni ishlatish uchun kerak bo'ladi. Masalan, o'zi get, post degan so'rovlarning farqi bor. Mana shu yerda get va postda qo'yibdinglar. Shu kichikcha bilan berilgan, yanında berilgan get, yanında berilgan post degan shu narsa biz asosiy narsa. Get deb yozilishining sabab bu faqat serverdan ma'lumot olish uchun kerak bo'ladigan so'rov kaliti hisoblanadi. Bu yerda kod e'tibor beradigan bo'lsak, call kaliti so'zi bilan, ya'ni murojaat deb aytiladi. Bu yerda ichida list post, ya'ni post ma'lumot keladi, post obyekt keladi, ro'yxat post, ya'ni get post hisob olamiz buni. Ma'lumot yuborajak bo'lsak, server biza post kalitidan foydalanamiz va bu yerda call hamda birgina post ma'lumotni yuboramiz. Bu yerda kichikcha bilan body deb berilishine sabab, body bu tana qism hisoblanadi. Ya'ni butun bir JSONning tana qismini ekanini bildirib oladi. Body ko'rinishida yetadi. Retrofit client retrofit client bu retrofit obyektini yaratish uchun uni boshqarish uchun ishlatiladigan qism hisoblanadi. Biz shu narsani yaratib olishimiz kerak. Bu yerda retrofit o'zi kutubxonasini chaqiramiz va uni obyektini git instance obyektini yaratamiz. Uning ichida retrofitimiz bo'sh bo'ladigan bo'lsa uni yaratib olishga kerak uchun builder qilib, base URL qilib, qaysi manzildan JSON ma'lumot keladi o'zi base URL yoziladi. Основной va ana bu yerda add convert factory. Ya'ni bu yerda yana JSON ma'lumotni JSON orqali Javaga convert qilib, build qilib ishlatiladi va retrofit ma'lumoti yuboriladi. Get so'rov yuborish uchun bu activity'ning ichida endi API servis qilib retrofit clientdan, ya'ni yurganimizning get instance ishlatiladi va bu yerda create orqali API service class yozib ketiladi argument atib. Endi bu yerda API servisda get post degan nimamiz bor edi, metodimiz. Buni enqueue qilsak, enqueue degani buni ishga tushirish, ya'ni navbatga qo'yib ishga tushirib oladi. Va bu yerda get postda asosan bilamiz nima qilish, list obyektlar kelishi kerak edi. Postni list ro'yxat, postlarning ro'yxati keladi bunda. Bu yerda onResponse metodi bor hamda onFailure metodi bor. OnResponse metodi bu serverdan ma'lumot kelgan vaqtida bo'ladi. Ishlaydi. Shu yerdan ma'lumot shuni ichida
yegan ma'lumotni tutib olib, uni xohlancha Android içində göstərib olishimiz mümkün bo'ladi. Uni ro'yxatlara, ya'ni recycle yo'lini içində göstərishimiz yoki bo'lmasam har xil komponentaları yüklab olib göstərib olishimiz mümkün bo'ladi. On failure metodunda əsas bizə tarmoqda qandaydir nosozlik bo'lganda işə düşədi. Bizə şunda xatolikni chiqarib olishimiz mümkün bo'ladi. Post so'rov, bu so'rov yuborish bizə serverga ma'lumot yuboramiz. Bu yerda post so'rov serverga ma'lumot jo'natish uchun kerak bo'ladi. Masalan, dapada e'tibor beradigan bo'lsak, post deb turib, new post deb ichidan sarlavha matnda yozilgan. Mana shu ma'lumot serverga yuboriladi. Serverga yuborilgandan keyin on response bor, server qandaydir javob berishi kerak edi klientga, ya'ni senin ma'lumoting geldi, muvaffaqiyatli bo'lib, ya'ni u ma'lumotlar bazasına saqlandı deb turib, qandaydir bir true'mi yoki qandaydir bir qiymat kelsa, o'sha yerda response qilib turib, response'da kelgan ma'lumot ko'riladi. Is successful degan ma'lumot kelsa, shu demak muvaffaqiyatli yuborilgan hisoblanadi. Failure içinde aktif etkenimizden qandaydir bir nosozlik bo'lganda shu metodning ichiga tushadi deb aytib edik. Demak, shu bilan mavzumiz tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat.